Bir olimni qamab qo'yishdi. Bu voqea qissa. Qamoqda o'tiradi, uni xonasi yerda chuqurida, 10 metr pastdami, 20 metr pastdami podvalda qamog'i. Bitta chiroqni yoqib qo'yadi, kunmi tunmi bilmaydi, o'tiradi. Qilgani ishi yo'q, xonasini kuzatishdan boshqa. Qarasa, o'sha shiftni bir burchagiga o'rgimchak to'r solib qo'yibdi. Yerda 15-20 metr pastda. Hasharot tushmaydi hali yerga. Lekin o'rgimchak rizqini sababi bo'lgan to'rni to'qib qo'yib o'tiribdi kutib. Qarab tursa, hali olim uzoq o'tirgan, har 3 kunda bir bitta pasha kiradida to'rga ilashadi. Haligi o'rgimchak tutib yeydi, yana kutadi. 3 kun o'tadi, yana bitta pasha tushadi, rizqini yeydi. Ko'ryapsizmi? U 20-30 metr pastga qaysi pasha tushadi deysiz. Lekin Alloh shu o'rgimchakning rizqini o'zini zimmasiga olganmi? 3 kunda bir tushirib turibdi. Qancha-qancha jonivorlar bor. O'zini rizqini topa olmaydi, ko'tara olmaydi, lekin Alloh yetkazib beradi deyapti oyat.